Fidokorliklar bilan isbotlanmagan har sevgi uchun ayrilish vaqt masalasidir. Sen bilan oramizdagisi faqat yurak farqi emas. Ko'z qarashlarimiz-mu o'xshamaydi. Sen aqling tusayding, men qalbimcha. Sen sevgida mantiq izlaysan. Halbuki men mantiqida sevgi izlayman. Sen musofirlarni dard qilib olsan. Mening dardim faqat sen bo'lsan. Men sevgini kurash deyman. Sen bo'lsang vaqt isrofchiligi. Sen sevgini qo'llarimda oltin tovoqda bo'sgan deysan. Men yurakimni qo'llarimda sunaman qo'llaringga. Men sen yenimda bo'lsanglar butun dunyoni rad qilaman. Sening bo'lsa faqat menga kuching yetadi. Mushu shartlarda mening seni sevishimni kutsan. Afsus. Sening nafsing yetmaydi mening sevgiga tashna yelkanlarimga. Endi kelib seni so'yman deyman. Ishon, o'rningdan turolmay qolasan. Jimg'ur bo'lishimning bir sababi bor. Meningmi bir yuragim, meningmi armonlarim bor albatta. Qani endi yo'lingga man. Qo'limni qo'lingga, yuragimni yuragingga tekkizma. Va mening bayramlik og'zimni ochtirma. Kelib bir seni so'yman deyman. O'rningdan turolmay qolasan. Qayg'ularimni ko'may, yolg'izligimni yashamay turib, bu zo'rlashlarimning sababini tushunmaysan. Qani yo'lingga man. Hamma odam o'rnini bilsin. Va sening o'rning o'zing erishgan bu qo'rqinchoq yurak bilan mening yenim emas. Buni bilib qol. Munosabatlarda bekmo ayrimchisan. Deyishdi. Va haqliq. Meni sen bekmo ayrimchi deyishdi. Va bekmo inchiklik bilan chin tutadi ekanman. Shundaq. To'g'ri deyishdi. Bir insonni to'nigan vaqtimda meni qanchalik azobla yoki qanchalik suya xiyallari orsida o'tadigan bo'ldi. Bir o'ylab ming so'yishni seg'inib yurib, bir o'ylab bir qaytimi so'ymaslikning hanglarida ko'rdim o'zimni. Sevrimning so'yishdek bir sababi bor. Men ichimga yutishdek bir ko'nishga erishibdiman. Ammo nima ish yuz berishidan qat'iy nazar, ichim lovullab kuysimu, yanada beshimni tik tutishni o'rganibdiman. Yangi kelgan hamma narsaga hashqalla deb chapinimni elib mengib ketibdiman. Meni yukning o'rnida ko'yganlarni bo'lsa, allaqachon ustiga bir siziq sizibdiman. Meni bilganlar mushundoq bilsin. Qog'illarni baribir tegishli bo'lmagan darajada baxtli qilibdiman. Sukutim qalbimning yumshoqligidandir. Va sevrimning so'yishdek bir sababi bor. Bu yurak o'rnini yoqtirmaganlarni chiqarib tashlashni biladi.